Bugun yurtimiz chin ma'noda bunyodkorlik maydoniga aylangan desak aslo mubolag'a bo'lmaydi. Shahar va tumanlarning tashqi ko'rinishidagi betakror o'zgarishlarni ko'p alohida ta'kidlash lozim. Hatto chekka qishloqlarda ham turli bino inshootlar barpo etilib, aholi turmush tarzi yanada farovonlashmoqda. Jumladan Farg'onada ham ayni kunlarda 146 ta uy-joy qurilish ishlari boshlangan bo'lib, yaqin kunlar ichida kam ta'minlangan ehtiyojmand oilalar ham boshpanalik bo'ladilar. Shaxsan viloyat hokimi qurilish jarayonlari qanday kechayotganligini nazorat qilish maqsadida hasharga bordi va muxbirimiz Ahror Ziyodovning bir qator savollarga oydinlik kiritdi. Farg'onada aholi zich, shundanmi har bir qarich yer hisob-kitobli yoki oltinga teng. Asta-sekin uy-joy mavzilari markaziy Farg'ona cho'llari tomon kirib bormoqda. Bu yilning o'zida qumloq barxanlar o'zlashtirilgan yerlardan 1400 ta yakka tartibdagi har biri 600 sotix yerga ega namunali loyiha uylardan quriladi. Mash Qiziltepa masiy hududimizda 146 ta uy-joy qurilishlari hozir boshlangan. Mana ko'rib turibsizlar, hammasi o'zi tom ishlari ham yakunlanib o'z fuqarolarga topshirish arafasiga yaqinlashib qoldi. Farg'ona viloyat hokimi Shuhrat G'aniyev cho'l massivida qurilayotgan uylar quruvchi mutaxassislar bilan uchrashdi. Ular bilan barcha masalalarda suhbatlashdi. Uysiz, xonadonsiz birorta oila qolmaydi. Asosiy maqsadimiz shu. Odamlar rozi bo'lish kerak. Odamlar rozi bo'lish uchun yaxshi yashab, orzu-umidlari, orzu-havaslari ro'yobga chiqish uchun unga uy kerak, uy joy kerak. Uy joy eng katta asosiy ko'rsatkich mana shu. Ijtimoiy himoyada Odiljon aka Mirzayev Rossiyada bir necha yildan buyon quruvchi bo'lib ishlar edi. Qishda uyiga, oilasi bag'riga qaytdi. Kasallik tarqalishi tufayli yana Rossiyaga qaytib keta olmagan Odiljon aka karantin vaqtida ish axtara boshladi. Mahalla raisi uni yoniga chaqirib, qurilishda ish bor ekani, uch mahal ovqati bepulligi, maoshi ham yaxshigina ekanini aytdi. Rosti oilasi bag'rida bo'lish, oylik ham Rossiyanikidan qolishmasligi unga ma'qul keldi. Endi hozir mana ish bilan ta'minlanib, yana shu o'zim boshqagan bolalarni ishga chaqirib, kelinglar mana ishonali joyda chaqirib turibmiz. Qancha misol uchun bir oyda o'sha daromad topasiz? Oilangizga qancha so'm olib kirasiz? Endi o'rtacha hisobda 2.5-3 million olib boramiz. Markaziy Farg'ona cho'llari aslida cho'l deyilsa, inson qo'li, idroki, davlatimiz sa'y-harakati bilan jannat makon mavzelarga aylanmoqda. Bu yerda gaz, suv, suv oqava, kanalizatsiya kabi infratuzilmalar mavjud. Umuman dehqonchilik mahsulotlarini savdosini tashkil qiladigan bozorcha joylarda bugun odamlarimizni xonadonida mana kichkinagina bir chiroyli jajjigina farzandlari uchun maktabgacha ta'lim muassasalari. Buni ham birdaniga hozir bir barakaraga qurilishini boshlab ketamiz. Viloyat elektr tarmoqlari boshqarmasi o'zini ishchi xodimlari uchun markaziy Farg'ona yerlarida 50 ta yakka tartibdagi 6 sotixlik uy-joylar qurmoqda. Kasaba uyushmalari bilan kelishgan holda uyning dastlabki 10% to'lovini korxona to'lab beradi. Qolgan qismi 20 yillik kredit asosida rasmiylashtiriladi. Qurilishlarni ko'rib turibsizlar o'zlaring, yer ishlari bugungi ketyapti. Men o'ylaymanki, tez fursatlarda bu namunaviy loyihada uylarni qurib, o'sha bizni o'zimizni xodimlarimizga shu tantanali ravishda topshirish marosimlarini shu yerda o'tkazamiz. Viloyat hokimi Shuhrat G'aniyev bu yerda ham quruvchi va bo'lajak uy egalari bilan uchrashib, suhbatlashdi. Quruvchi va talabgor oila vakillarining barcha savollariga javob bergan holda o'rtaga qo'yilgan masalalarga yechim topdi. Ahror Ziyodov, Rustam Abdullajonov, Zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan.